Şu roza ve nima namaz ibadetleri, insanını bedar bulup okurken namazları, şundek Allah'ı yakınlaştırdığı olsa, insan o şey güzel hulku bilen hem yakınlaşışı mümkün eken. Adamlar bilen şirin muamele kılıp, güzel ahlakta bulup, yamanıdan çette turup bara olursa, ana insanını fazileti aşadı, acrı, sevabı köpeytirildi ve Allah'a kurbet hasıl kılış imkaniyeti kengeydi. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam dediler ki, tebessumuke fi vecihi ahike sadakatun. Biraderini yüzüge külüp bakışın, tebessum bilen bakışın hem sadakadır. Yani, körgende tümteymesden, kavak salmasdan, tezkarı karab ketmesden, karşısında turgan biraderine tebessum bilen karab koysa, o şu adamla yüreği yarışıp, o hem tebessum kıladı. Ana bir müminni kalbiga surur kiritganligi uchun tabassumi sadaqani o'rnida yozilib ajri savobi ko'payadi. Alhamdulillah ulamolarimiz shu Qur'oni Karimdagi Rasululloh alayhissalotu vasallamning muborak hadislaridagi axloqqa oid barcha oyat va hadislarni o'rganib dunyoni axloq bobidagi kitoblarga to'lg'izib tashlashganlar. Her bir hulkunu alohida o'rganib, mana shu hulkunu hosil qilish uchun nima qilish kerak? Yomon hulklarni alohida o'rganib, bulardan qutulishni yo'li qayoqda? Qana qilib qutiladi bundan? Kabi savollarga javoblar izlashgan. Ana o'sha, demak, kitoblardan o'qib, o'rganib, o'zimizni, demak, go'zal hulklarimizni ko'paytirib barlarını yana rivojlantirib, mustahkamlab borishimiz, yomon xulqlarni asta-sekin muolajasini qilib, yo'q qilishga harakat qilishimiz kerak. Yaqin yillarda bir guruh ulamolar to'planib, Nazratun Na'im fi Axloqi Nabiyil Karim degan katta ensiklopediya qilishdi. Katta hajmdagi 10 jildlik kitob. Bu Rasul-i Akram aleyhissalatu vesselamın ahlaklarını demek majmuası hisoblanadi. Şunda Kur'an'da kegen, hadiste kegen, İslam talimatıda kegen yaxshi yomon ahlaklarını hammasını jamlaganlar. Yomon ahlaklar 160 bitta ekan. Yaxshilari 200 nechta? 200'den ko'p, 7'den mi 8'den mi shunaqa. Ana o'shularni hammasini olib qator qilib her birini sanab çıkan. Misal için sabır nima? Lugatdagi manası nima? Ulamalar onu qanday tarif qilishadi? Sabır haqida nechta oyat kelsa hammasini yozishgan. Sabır haqidagi hadislarni yozishgan. Keyin sabrni qanday hosil qiladi? Uni yozishgan. Undan keyin sabrni insonga beradigan foydalari qilib juda katta bir, demak, ensiklopediya bo'lgan. Katta bir axloqlarni ensiklopediyasiga aylangan. Mana shu narsalarni, demak, asta-sekin o'rganib boraversak yaxshi bo'ladi. Yomon axloqlarni ham shunaqa muolajasini qilishgan. Yolg'onchilik, kazzoblik, chaqimchilik yoki shunga o'xshagan, mana olaylik, g'ibat kabi yomon xulqlarni ham haligacha ta'riflashib boshqa qilgan. Husnul xulqli bo'lsak, haligindek namoz o'qib, roza tutganlar erishadigan darajalarga, qurbatlarga, boshqa holatlarga erishishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu narsalarni o'zimiz tushunamiz, oila a'zolarimizga tushuntirib, bolalarimizni tarbiyasida ham mana shularga e'tibor berib boraversak, inshaalloh go'zal axloqlarimiz ko'payib boradi, yomon axloqlardan qutulib boramiz, hammamiz bir-birimiz bilan do'st, yor, birodar haligi ko'ngil xiraliklardan chetda bo'lib yashab borishimizga Alloh taoloning o'zi yordam beradi.